kim pul top köp topgan bo'lsa shuni hayoti zo'r bo'ladi deyilmayapti dinimizda qarayman. Chunki pul topishni ko'p oz bo'lishligi Alloh taolo peshonasiga yozib qo'ygan rizqqa bog'liq. Alloh yozgan bo'lsa topasiz. Bo'lmasa har qancha yuguring, har qancha yeding topmaysiz. Shuning uchun oilaviy saodatimiz dinni mahkam ushlashligimizga bog'liq. Oilaviy shaqovatimiz dindan uzoq bo'lishligimizga bog'liq. Chunki puli yo'q bo'lib turib zo'r yashayotgan odamlar bor. Puli ko'p bo'lib turib xor bo'lib yashayotganlar bor. Puli ko'p bo'lib turib zo'r yashayotganlar ham bor dinni ushlaganligi uchun va puli yo'q bo'lib turib dindan uzoq bo'lganligi uchun hayotida halovat bo'lmayotganlar bor. Xulosa, farzandlarimiz salohiyatli inson bo'lishini xohlasak, oilamizda xotirjamlik bo'lishini xohlasak, dinni mahkam ushlashimiz kerak. Kim o'zini munkardan tiymasa, mana shu munkarlarni hayotiga bo'layotgan salbiy ta'sirini albatta